Parapapa. Hop, hop, hop. Minecraft o'ynayman. Voy, hardcore mirimlar o'lib ketdimi? 60 yashodimi? Kamera yonibdi-ku. Yo bolalar, barchalarga salom. Sizlar bilan men o'sha Kompot. Xo'p, ertalabdan kompyuter o'ynab o'tiribman. Qornim och, chanqaganman, hech nima yo'q ekan, ichgani gamburgerga yo'q olaylik. Vallahi bir kuni qarindoshim tashlab ketgan ovqatlar ham jichcha qoldi. Vallahi eshik ham qaynoq-u. Shapkani kiyib olayda, jazirama issiq. Vallahi, короче, endi hop, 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 vallahi endi suv ichib olayda. Oy, nima bu? What the? Uf, munchaqda sassiq. Bola, bu yer nima? Tushunmayapman. Nima, nima? Tushunmadim. Katta bu yerda nima bu? Hozir ko'chaga chiqayda, jitellardan so'rayda nima bo'layotganini, asabimni buzib. Bolalar, nima bo'lyapti bu yerda? Voy, jitel, nima anida nima bor? Nima haqida gapiryapsan? Men tushunmayapman. Qara, ertalabdan turdim. Chanqaganman. Undan keyin gamburgerimni yedim. Qornim ham och. Undan keyin jazirama issiq, bilib turibsan, to'g'rimi? Ha. Qara, undan keyin suv ichgani bordim. Shuni suvga tushib ketdim. Qarasam, allaqanaqa joy turibdi. Nima u yer? Aytmasang o'ldiraman seni. Biz ham bilmaymiz. Hozir merni oldiga borayda. Hoy mer! Ha, nima deysan, Kompot? Qarang, quduqdagi joyni siz bilasizmi nimaligini? Ha. Shu qishloqda men 10 yildan beri yashab yuribman, lekin bu yerda narsa borligini bilmayman. Lekin sizlar bilasizlar, to'g'rimi? Ha, bilamiz. Nega menga shuncha paytgacha aytmaysiz men? Nega? Men hozir u yerda tushib sirini bilmasam bo'lmaydi, bolalar. Ketdim, yuguraman. U yerda sirini bilmasam bo'lmaydi. Men bu yerda sirni fosh etaman. O'zicha bu mer men bilan o'ynashyapti. Voy, boshida qolsin. Nimaga qo'yilganligini hammasini qo'yalar. U yoqqa o'taylik. O'taychi. What the hell? Hoppa. Hop, bolalar, bu yoqqa o'taychi. Tepada nima bor? Bu qattiq blok. Qo'lim og'riyapti uni ustida demoqchi bo'lsam. Bu yoqda hamma yoq. Hop, bolalar, короче, bu yoqda ham suv sovuqligini mazza yo'q. Hech nima yo'q. Nima sababdan turibdi? Bolalar, bu yer hech nima emas. Shu nikahda. Men o'tiraman bu yerda nikah. Nima bo'ldi bu yerda? Bu yerni sirini ochdim, ochmadim. Nikahda merda kompyuterdan qaraydi. Hop, o'tiraman. Chi? Xuddi mana shu yerda kamerasi bormi? Bu yerda kompyuterdan ko'rinyapti. Hop, hozircha hech kim yo'q bu yerda. Bu yerda sirni ochishim kerak. Hozir uraman yerda yomonam. Nimaga shuncha paytgacha hamma biladigan narsani men bilmayman? Tfu. Meni endi boyligini o'g'irlashga majburman. Chunki u menga hech nimani aytmadi. Men bu qishloqdan qochib ketaman, bolalar, o'g'illar. Hoppa. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir men esa olaman. Mer kelib bo'lmasa bo'ldi-de. Bolalar, o'g'irlab olay hammasini. Hoppa, yana. Bolalar, inventar to'ldi. Merda qoldirmasligim kerak edi asli. Sekin bu qishloqdan qocham. Voy kampir, to'xta, nima qilyapsan? To'xta, qoch, qoch. Bola, qoch, qoch, qoch. Voy kampir, to'xta. Voy, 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 bola. Bola, uyimdan nesini qolaversin. Qoch bu yoqdan. Bola, bo'ymayin bola. Qolib ketdi qishloqlar, mashinada kelmasa bo'ldi ish qilib. Hoppa, qochaman, qochaman, qoch. Bola, короче, merni uyini o'mardim. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Menimcha sizlarga video yoqdi deb o'ylayman. Videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, sizlar bilan men Kompot bo'ldim. Meni esa uyimni o'mardim. Chunki u mendan narsa yashirdi. Eh. Ну как-то, bolalar. Xayr.